Hech puldan bo'ldi. Ikkovi 30 million, barakasini bersin. 15 milliondan 30 million. Bo'ylari 1 metr plus. Onajimlar. Assalomu alaykum, aziz shukurli o'z obunachilari, bizni uzoq yaqindan muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on chorva bozoriga yetib kelganmiz. Mana shu joydan реальный sotilgan, sotilmagan narxlaridan yoritib beramiz. Albatta, videolarimiz avvalida bir donadan layk so'raymiz. Layk tugmasi mana shu joyda, akalar. Layk tugmasini bosib qo'yamiz. Qanchadan bo'ldi, aka? Necha pul bo'ldi, aka? 14, barakasini bersin. 14 million. Qo'chqorlarimiz. Bittasi kattaroq, bittasi kichikroq. Navbatdagi g'unojinimiz chiqib kelyapti. Qanchadan bo'ldi, aka, qo'chqorlar? Bu ikkalasi 11 million 500 ming bo'ldi. 1 million 500 ming. Barakasini bersin. Zo'r, aka. Ket. 11 million 500. Ikki tishdan. G'unojinlarimiz chiqib kelyapti. Aka, qanchadan bo'ldi g'unojinlar? 16 million 300 ming. Uchtasimi? Uchtasi 16 million 300 dan. Ketdi. Bo'ylari 1.15 plus minus atrofida. Ola qoralar. Ketdi. Qancha bo'ldi, aka, g'unojin? 12. Barakasini. 12 million bunimiz. Bo'ylari 1.10 plus. Hafta kuniga yakshanba, 12 iyun 2026 yil. Navbatdagi g'unojinimiz chiqib kelyapti. Aka, qancha bo'ldi? 16 bo'ldi. Zo'r, barakasini bersin. 16 million. Bo'ylari 1.10 plus. Yangiqo'rg'on chorva bozorimizda sifatli g'unojinlarimiz, sigirlarimiz ko'p kiradi. Novvos qancha bo'ldi, aka? 24,5 bo'ldi. 24,5, barakasini bersin. Semiz ketdi. Bo'ylari 1.20 plus. Mana chiqib kelyapti. G'unajin qancha bo'ldi? 19 qancha bo'ldi? 19, barakasini bersin. 19 million. Sizniki qancha bo'ldi, aka, g'unajin? 29. 29 ketdi. 29 million. Bo'ylari 1.30 atrofida. Novvosimiz chiqib kelyapti. Novvos qancha bo'ldi, aka? Shopir ekansiz. Qancha bo'ldi, aka, novvos? 27. 27, barakasini bersin. 27. Qancha bo'ldi, aka, Eston? 9,5. Zo'r, barakasini bersin. 9,5 ga. Bo'ylari 90 plus. Yaxshi bo'libdi. 9,5 ga. Qancha bo'ldi, aka? Munojin qancha bo'ldi? Sotilgan nechi puldan qaytdi? 14. 14 milliondan qaytdi. Bo'ylari 1.10. Navbatdagi buqamiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi, aka? 15. 15, barakasini bersin. 15 million. 15. Bo'ylari 90 plus, 1 metr atrofida. Unajin chiqib keladi. Unajin qancha bo'ldi? 30 million. 30 million, barakasini bersin. Ketdi mana 30 millionga. Simental. Bo'ylari 1.20 ga yaqin, 1.20 atrofida. Navbatdagi sigirlarimiz ketdi. Qanchadan bo'ldi, aka, sigirlar? 15. Bo'g'ozmi, qisirmi? Qisir, 15 million. Sigir qancha bo'ldi, aka? 20. Barakasini bersin. Ketdi 20 ga. Bunimiz 19 bo'lgan, boyagi o'najimiz. Novvosini tushib kelyapti. Qancha bo'ldi, akam, novvos? 70 mingdan kilo. 70 mingdan kiloga. Barakasini bersin. O'zimiz nesin qoladi. Ketdi. Hurmatli obunachilar, yangilik eshitdilaringmi? Yangilik endi O'zbekistonda zotli mol boqib, nasli ko'paysa, misol uyingizda zotli mollar bo'lsa, 700 mingdan 500 ming so'mgacha davlat tomonidan pul berilar ekan. Chetdan mol olib kelib, zotli mollarni tug'ilsa, tug'ilgan bolasiga pul berar ekan. Qancha bo'ldi, aka? 12,5, barakasini bersin. O'najinimiz qo'ylari bir ro'on kelib qoladi. Ketdi mana. Ovozimiz chiqib kelyapti. Bo'lishdi. 14,5, barakasini bersin. 14,5 bo'libdi. Qo'ylari 1 metr plus. Sigir qancha bo'ldi? 20. 20. Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz bo'lsa men. Bo'g'oz emas, suturi. Suti bor shekilli. Ketdi. Borib ko'rsin, otsangiz. Ovozlarimiz chiqib kelyapti. Ovoz qancha bo'ldi? 15 million 50. Barakasini bersin. Shukurlovuz. 15 million 50 ming. Bo'ylari bir ro'on plus. Ro'ongacha atrofida. Ketdi ovozimiz. Navbatdagi chiqib kelyapti. Munojinimiz. Qancha bo'ldi ekan munojin? 16. 16. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.20 plus. 16 million so'mga ketdi. Munojin qancha bo'ldi aka? 16. Barakasini bersin. 16 millionga. Ketdi mana. Munojinlarimiz savdosi yaxshi bo'lib qoldi. Munojinlar ishlari yaxshi bo'lyapti. Qancha bo'ldi bunisi? 17,5. Barakasini bersin. Ketdi. 17,5. 17,5. Bo'ylari 1.10 plus. Sigir qancha bo'libdi? 29 million 700. Bolasi 10 29 million 700 ga. 50 sigir ekan sigirimiz. Bo'ylari 1.20 plus sigirimiz. Bola 10. Navbatdagi chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi ekan 10? Qancha? 10 million 100. Zo'r, barakasini bersin. 10 million 100 ga. Yaxshi bo'ldi mana shu mojnimiz. Ketdi. Novvosimiz tushib kelyapti. Qancha bo'ldi ekan novvos? Narxini aytib ket. Qancha? Taroziga bo'ldi. Nech puldan? 65,5 dan taroziga. Barakasini bersin. Giring qo'y. Ketdi. Osh tog'a qanchadan bo'ldi bular? 16 million 100, 16 million 600. 16 million 100, 16 million 600. Ketdi. Munojinlarimiz. Qo'ylari 1.20 plus atrofida. Ovozimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi? 13,5. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.10 atrofida. 13,5. Qancha bo'ldi aka? 10 million 600. 10 million 600. Zo'r, barakasini bersin. 10 million 600 ming. Eston yaxshi bo'ldi. Qaysi kanal? Shukurlovuz. Shukurlovuz. Sizniki qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi aka? Arqa yo'q. 10 million 300 bo'ldi. 10 million 300. At 300 ga beraman dedim-da, siz 200 ga oldingiz-da. Aytsa 10 ming beraman, ya'ni qimmat arqam. Novvosimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi aka novvos? Ketdi. To'g'ri olgan novvosimiz. Qancha bo'ldi aka ovoz? Qancha? Uchtasi qancha bo'ldi aka? 19 dan. Ketdi. 19 million. Navbatdagi buqalarimiz chiqib kelyapti. Qanchadan bo'ldi aka ovoz? 14 dan bo'ldi. 14 dan. Nechta? Uchalasi? Uchtasi. Bittasini ber bo'lmasa, Ketdi. 14 dan. Bo'ylari 1.10 kilo. Bular qanchadan bo'ldi aka? 15,5. 15,5 dan ketdi. Bunisichaga shved. 62 million bo'ldi to'rtta. 15,5 to'rttasi. 62 million to'rttasi. Ketdi. Qo'chqorlarimiz chiqib kelyapti. Qanchadan bo'ldi aka qo'chqor? Qayga hoji bor? Mashina bor, mashina bor. Pulini chanavasi. Munajimimiz so'rab turaylik, qo'chqorlarni aytishmadi. Qancha bo'ldi ekan munajim? Pulini bilmaysiz. Qayerga aka bu? Adresi? Shopor akamiz. Qo'chqor narxini aytib ketinglar, Hojdo, qancha bo'ldi? 14 million 700 ming. 14 million 700 ming so'm. Barakasini bersin. Munajimimizni narxini bilishimiz Shopor akamiz. Navbatdagi kattaroqlari chiqib kelyapti, munajilarimiz. Bunisi qancha bo'ldi? 14,5. Zo'r. Ona bola qancha bo'ldi aka? Ona bola qancha bo'ldi? 27. Zo'r bo'pti. Bolasi 16. 27. Yana bola necha bo'ldi aka? 27. Ketdi mana. Shved qancha bo'ldi aka? Qanchadan bo'ldi aka bular? 38. Jupiga ya? 38 jupiga. Ketdi. Bo'ylari 1.20 atrofida. Navbatdagi chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi aka uni? 13,5, barakasini bersin. 13,5 ga bo'ylari 1.10 plus. 1.13 atrofida kelib qoladi. Tutaylari ham yaxshi. Hurmatli ukalar, hurmatli obunachilar, bozordagi narxlarimizni arzon qimmat deb o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib ketinglar. Albatta, sizlarning fikrlaring muhim bizga. Yangi Qo'rg'on ham menimcha yaxshi narxlari. Qancha bo'ldi aka? 12,5. 12,5. Barakasini bersin. 12,5. Bo'ylari 1.10 atrofida kelib qoladi. Qancha bo'ldi aka bu? 16 million 300. 16 million 300. Barakasini bersin. Sizniki qancha bo'ldi? 14,5. 14,5 buni o'zi. Bo'ylari 1.15 atrofida. 1.15 plus minus. Movasimizdan so'rab qo'yaylik. Voy, sigirlarimiz ketdi. Qanchadan bo'ldi aka bular? 23 dan. Bo'g'ozmi, qisirmi? Qisir 23 dan. Nechidan bo'ldi? 23 dan. 23 million so'mdan bo'ldi aka. Bo'ylari 1.40 plus minus atrofida. Qancha bo'ldi akam shved? Shved nechi bo'ldi? 60 qanchadan dedi? 7 mingdan bo'ldi. 67 mingdan. Zo'r. Necha kilo keldi? 536 kilo. 536 kilo. Barakasini bersin. Shved. Germaniya shvedlardan. Qancha bo'ldi akam ular? 12 million. Zo'r. Barakasini bersin. Sifatiga qarab narxlar ham yaxshi, xudo xohlasa. Munojlarimiz. Munojim sezon bo'lyapti ammo, hurmatli ukalar. Faqat munojim chiqyapti bozorlarda ko'proq. Asosan sotilgani. Qancha bo'ldi akam ovoz? 23,5, barakasini bersin. 23,5. Mana shunaqalardan olib baqsangiz ham yaxshi foyda qilasiz. Bozorlardan terib-terib, puli arzonroq bo'rdoq qilgan shunaqalarni olib baqsangiz ham yaxshi foyda bo'ladi. Qanchadan bo'ldi? 29. Barakasini bersin. Ovozlarimiz. 14,5 dan. Hojdon nechi bo'ldi qo'chqor? 81. 83. Barakasini bersin. Qanchadan bo'ldi novvoslar aka? Nechi pul bo'ldi? 16dan. Ketdi. 16 milliondan. Xo'p, hurmatli obunachilar, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'yamiz. Shunda biz kiritib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Albatta obuna bo'lish tugmasini unutmaymiz. Layklarni bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Yanagi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu munoyini o'zi ham narxini so'rab qo'yamiz. Munojin qancha bo'ldi? 12,4. 12,4. Barakasini bersin. Yaxshi bo'ldi. Ovozlar qanchadan bo'ldi aka? Munojin ekan bular. 5 million bo'libdi. Buni aytishmadi.